Oltiariqda, Zilhada shuni smetanasidan qo'shib, bismillah. Bitta bitta manti yeb olamiz. Ha, bir bola Shahzoda degan salat mana shuni ot. Cho'qqa pishgan pomidor quvvat bo'ladi deb eshitgandim. Jizni xush ko'ruvchilar uchun jiz. Sabr milliy va Yevropa taomlarida. Barchalaringni kutib qolamiz. Oltiariq, Zilhada.